O'z navbatida Alloh duoingizni mustajob qilgan bo'lsa, o'ylamangki, Alloh sizga yaxshi ko'rdi sizni degan narsani ham bildirmas ekan. Ana bunda ham ko'pchilik aldanadi. Masalan, duo qiladi bir odam, Alloh duosini mustajob qiladi, beradi. Ha, Alloh berdi. Demak, Alloh bersa, Alloh meni demak yaxshi ko'rar ekan deb o'ylaydi. Duoimni mustajob qilyapti o'ylaydi. Maqsad shuki bu gapdan duoingiz mustajob bo'lishligi siz Allohga mahbubsiz degani emas. Bu gapni ko'p eshitmagan bo'lishligi mumkin insonlar. Lekin mana shuni misoli. Shaytonning duosi mustajob bo'ldimi? Lekin Allohga mahbubmi? Yo'q. Inson bu narsadan qo'rqish kerak. Duo mustajob bo'ldi degani, men bir avliyo ekanman shekillida, nimani so'rasam Alloh beraveryapti degani emas. U imtihon tarzidagi mustajob bo'lishligi ham mumkin. Imtihon tarzidagi mustajob. Qani endi nima qiladi deb. Ana shuni ko'p insonlar tushunmaydi. Mana buni yaxshi tushunish kerak mana. Haligi oyatda ham ma'nosi shu. Fa ammal insanu idza mabtalahu robbuhu fa akramahu fa yaqulu robbi akraman. Kalla degan Alloh taolo. O'sha Fajr surasining tafsirida ham aytgandi-ku bu narsani. Ammo inson deydi Alloh. İnsan şunaqa yengi mahlukki, insanın ayı ki, çünmezliğini bana şurada aytayapti. İza mabtalahu rabbuhu, Rabbisi insanını imtihan kısa da onu ikram kısa, yani soragallarını birse, insanıma duyuluydu, feyakul, Rabbi akraman duyuluydu. Rabbim beni ikram kıldı, izzet kıldı duyuluydu. Kella diken Allah da Allah. Bir kere yine aytu sen yani. Onu deyemez. Allah her daimem seni biriyotkenliği, seni ikram kıladı diyenemez. Kut düşündük, her daim birmiyotkenliği, seni yomon ko'radi degani emas. Oyat davomida shuning uchun va amma iza mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqul robbi ahad. Yana imtihon qilsa-da uni rizqini tortib qo'ysa, so'raganini bermasa, ya'ni Robbim xorlab qo'ydi meni deydi. Kalla, unday emas degan. Xorlagani ham yo'q, ikrom qilgani ham yo'q. Bu bilan o'lchanmaydi mezon yani. Bu dunyo qisqasi bir nimaga o'xshaydi-da, ta'bir joiz bo'lsa. Nimada kursda o'qiganda qarasangiz, zalda teatr bo'ladi-yu, ya'ni rol o'ynalinyapti bu yerda, haqiqat emas bu, shunchaki rol o'ynalinyapti. Sahna ortida boshqa narsalar bor. Dunyo va g'oyib va Allohning huzuridagi ishlar mana shunaqa narsalar. Bunda sahnada qarasangiz, parda tushirib qo'yilgan, pardani oldida tomoshabinlarga ko'rinadigan joyda 4-5 ta odam rol o'ynayapti. Sahnaning ortida esa boshqa narsalar ketyapti, ya'ni xuddiki dunyo bilan Allohni huzuridagi ishlar yoki dunyo bilan oxirat ishlari ham mana shunaqa narsa. Biz shunchaki sahnani ko'ryapmiz xolos, uning ortida boshqa ishlar ketyapti. Bugungi kunda mana filmlarda ishlanish jarayonini tomosha qilsangiz, filmni ko'rganingizda siz shunaqangi narsalarni bir haligi fantastik narsalarni ko'rsatadi filmda. Lekin undan sahna ortidan ishlanish jarayonini qarasangiz, kulgili narsalar aslida zalda ichida o'tirib olib yam yashil narsalarni qo'yib olib, shunaqa holda ishlashyapti filmni. Bu haqiqat emas, boshqa narsa bu. Dunyo va oxirat ishi ham shunaqa narsa demoqchiman. Sahna ortidagi ishlarni bilsak biz, bu boshqacha bo'ladi. Hozir odamlarning muammosi dunyoni dunyo bilan tahlil qiladi. Hamma shu dunyoda ko'rgan narsasi bilan o'z yaxshilik, yomonliklarni tahlil qiladi. Bu nodonlik bo'ladi.